Gulnora Karimovaning hayoti xavf ostida. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg ga semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ga ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Adliya vazirligi Gulnora Karimova saqlanayotgan ayollar koloniyasida o'tkazilgan o'rganish natijalarini e'lon qildi. O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan turli xabarlar yuzasidan Gulnora Karimova saqlanayotgan ayollar koloniyasida o'rganish o'tkazayotganini ma'lum qilgan edi. O'rganish natijalari gazeta.uz'da e'lon qilindi. O'rganish davomida Gulnora Karimova koloniyaga 2019-yilning 14-mart kuni kelgani va 2-sektor 7-atriyadga joylashtirilgani aniqlandi. Vazirlikning qayd etishicha, yashash sharoitlari Jinoyat ijroiya kodeksining 117-moddasiga mos keladi. Ushbu moddada mahkumlarning umumiy rejim koloniyalarida umumiy yashash joylarida yashashi belgilangan. Gulnora Karimova Jinoyat ijroiya kodeksining 9-moddasiga muvofiq o'quv, badiiy va boshqa axborot materiallaridan foydalanish huquqidan foydalanib, koloniya kutubxonasining a'zosi hisoblanadi. Adliya vazirligi matbuot xizmati Adliya vazirligining ma'lumotiga ko'ra, Gulnora Karimova kutubxonadan olgan kitoblar ro'yxati Jinoyat ijroiya kodeksining 78-moddasiga ko'ra mahkuma jo'natma va banderollarni olish huquqidan foydalanmoqda. Xususan, 2-3, 10-aprel kunlari Gulnora Karimova jo'natma va banderollarni qabul qilgan. Gulnora Karimovaning hisob raqamiga 10-aprel kuni qizi tomonidan pul mablag' o'tkazilgan. Mahkuma jazoni o'tash davrida 4 marta koloniya hududidagi do'kondan xaridni amalga oshirgan. Vazirlik xabarida aytilishicha, o'rganish vaqtida uning hisobida pul mablag'i bo'lgan. Jinoyat ijroiya kodeksining 76-moddasiga ko'ra, O'zbekistonning birinchi prezidentining qizi uchrashuv huquqidan foydalanmoqda. Xususan, u 12-15 aprel kunlari oila a'zolari bilan uzoq muddatga uchrashgan. Gulnora Karimova ikkita qisqa muddatli uchrashuvlardan yozma ravishda voz kechgan. Qayd etilishicha, Gulnora Karimovaning 2-17 aprel kunlari shveytsariyalik advokat bilan uchrashishi ta'minlangan. Ular 17-iyun kuni ham uchrashgan. Bu esa uning barcha huquqlari va qonuniy manfaatlari ta'minlanayotganidan darak beradi, deyiladi xabarda. Jinoyat ijroiya kodeksining 79-moddasiga ko'ra ozodlikdan mahrum etishga hukm qilingan shaxslar cheklanmagan miqdorda xat va telegrammalar olishlari hamda jo'natishlari mumkin. Gulnora Karimova jazoni ijro etish davrida 2 marta xat jo'natgan. 25-mart va 17-iyun kunlari. Vazirlikning qayd etishicha, kerakli tibbiy yordam ko'rsatilmayotgani haqidagi gap-so'zlar haqiqatga mos kelmaydi. 2017-yilning dekabr oyida Sog'liqni saqlash vazirligi BISOX byurosi tomonidan sud tibbiy komission ekspertiza o'tkazilib, Gulnora Karimovada avvalroq paydo bo'lgan va surunkali xarakterga ega ayrim kasalliklar aniqlangan. 2019-yilning mart oyida koloniyaga kelgan Gulnora Karimova sog'lig'ini saqlash uchun bir necha bor malakali tibbiy yordam tashkil etilib, Sog'liqni saqlash vazirligining tajribali mutaxassislari, kardiolog, ginekolog, stomatolog, infeksionist, SVD funksional diagnostika shifokori, UTT shifokori, endokrinolog, gastroenterolog, psixiatriya va boshqalar bilan maslahatlashdi. Shu bilan birga sud tibbiyot ekspertizasi xulosasiga ko'ra Gulnora Karimovada aniqlangan kasalliklar uning jazoni o'tashiga hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi, deya qayd etildi Adliya vazirligi. Suhbat jarayonida Gulnora Karimovaga jismoniy, psixologik yoki ruhiy bosim o'tkazish holatlari kuzatilmagani qayd etildi.
Aksincha, boshqa mahkumalar uning saqlash sharoitlari yomon ekani va unga nisbatan bosim o'tkazilgani haqidagi axborotlar tarqalganidan hayratda ekanini bildirdi. Jumladan, u bilan bir sektorda istiqomat qiluvchi mahkumalar Gulnora Karimova koloniyaga joylashgan vaqtda deraza yaqinidagi o'ringa joylashish istagini bildirgani, biroq ushbu karavot boshqa mahkuma tomonidan band qilingani ta'kidladi. Shunga qaramasdan, boshqa mahkuma Gulnora Karimovaga o'z o'rnini bo'shatib bergan, deya xabar qildi Adliya vazirligi. Ushbu davrda Gulnora Karimova salomatligi hisobga olingan holda biror marta ham mehnat faoliyatiga jalb qilinmagan. Buni mahkumalar ham koloniya ma'muriyati ham tasdiqlamoqda. Bevosita Gulnora Karimovaning o'zi bilan suhbat jarayonida u mahkuma sifatidagi huquqlari hech qanday to'siq yoki cheklovlardan shikoyat qilmadi. Gulnora Karimova bu mavzuda suhbatlashishni istamasligini ma'lum qilib, asosan quyidagilar bo'yicha o'z e'tirozlarini bildirgan. Koloniyada jazoni o'tayotgan vaqtda unga yaqin bo'lgan mahkumalarni boshqa atriyatga ko'chirilishi, uning fikricha jinoyat ishini tergov qilishda qonunchilik talablarining buzilishi, surunkali kasalligi bois Gulnora Karimovaga statsionar davolanish imkoniyati taqdim etilgan va uchrashuv vaqtida u tibbiy qismda edi. Suhbat vaqtida mahkuma unga ko'rsatilayotgan tibbiy yordam sifati bo'yicha hech qanday e'tirozlar bildirmadi, deya tasdiqlamoqda Adliya vazirligi. Vizual ko'rik vaqtida mahkumada tan jarohatlari aniqlanmadi. Qaytarilmagan aktivlar. Adliya vazirligi aktivlarning qaytarilishiga oid ma'lumotlar yuzasidan ham izoh berdi. Xabarda qayd etilishicha, Gulnora Karimovaga nisbatan tergov boshqa xorij mamlakatlarida ham davom ettirilmoqda. Xorijda olib borilayotgan tergov materiallari va rasmiy manbalardan ma'lumki, Gulnora Karimova va unga aloqador odamlar tomonidan Latviya, Shvetsariya, Fransiya, Shvetsiya, Niderlandiya va ehtimol boshqa davlatlar hududlarida pul yuvish bo'yicha noqonuniy korrupsion sxemalar qo'llanilgan, deyiladi vazirlik xabarida. Aktivlarni qaytarish bo'yicha barcha muzokaralar va tadbirlar hukumat darajasida O'zbekiston qonunchiligi va xalqaro huquqqa muvofiq olib borilmoqda. Mazkur aktivlar Gulnora Karimova tasarrufida emas va ular xorijiy davlatlarning vakolatli organlar tomonidan hibsga olingan, deyiladi xabarda. Vazirlik matbuot xizmatining ta'kidlashicha, ayni vaqtda noqonuniy sotib olingan aktivlarning qolgan qismini qaytarish bo'yicha tadbirlar davom ettirilmoqda. Avvalroq uning advokati Gregor Manje Shvetsariya Federal jinoiy sudi O'zbekiston birinchi prezidentining qizi Gulnora Karimova ishi bo'yicha 500 yillik 5 million dollarni O'zbekistonga qaytarishni to'xtatganini ma'lum qilgan edi. Bu haqda mahkumaning qizi Iman Karimova ham xabar berdi. Gulnora Karimovaning hayoti xavf ostida. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaning advokati Jenevadagi Mangeat Attorneys at Law advokatlik idorasi egasi va rahbari Gregor Manje Shvetsariya O'zbekistonga 555 million dollarni qaytarishni to'xtatganini ma'lum qildi. Gregor Manjaning Twitter'dagi sahifasida ma'lum qilishicha, bunga Gulnora Karimovaning salomatligi xavf ostida qolayotgani sabab bo'lgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Shvetsariya Federal sudidagi 3-chi yirik g'alaba 555 million dollarni qaytarish zudlik bilan to'xtatildi. Agar O'zbekiston mijozimizni o'z boshimchalik bilan ushlab turishni to'xtatmasa, u bilan hech qanday hamkorlik bo'lmaydi. Borgan sari unga bosim ortmoqda. Karimovaning hayoti xavf ostida, degan advokat. Bundan avvalroq Gregor Manje mijozining salomatligi yaxshi emasligini ma'lum qilgandi. Adliya vazirligi esa Gulnora Karimova saqlanayotgan koloniyadagi shart-sharoitlarni o'rganish uchun tekshiruv o'tkazishi ma'lum qildi. Joriy yil mart oyi boshida Gulnora Karimova jazoni o'tash tartibini buzgani uchun qaytadan qamoqqa olindi. Eslatib o'tamiz, 2017 yilning yozida Gulnora Karimova ishi bo'yicha ma'lumot bergan. Unga ko'ra, Gulnora Karimova 2015 yilning avgustida qator moliyaviy jinoyatlarda aybdor deb topilib,
unga 5 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlangani ma'lum bo'lgandi. Keyinroq Gulnora Karimovaga nisbatan firibgarlik, xorijiy valyutani yashirish, bojxona qonunchiligini buzilishi bo'yicha yana bir jinoiy ish qo'zg'atilgani ma'lum qilindi. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati sudining 2017 yil 18 dekabrdagi hukmi bilan unga 10 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, Karimova jinoiy sheriklari yordamida 12 ta xorijiy mamlakatda 1.3 milliard AQSh dollar, 63.5 million yevro, 27.1 million funt va 18.5 million frank miqdorida aktivlarni qonuniylashtirgan. Shvetsariya 2012 yili Jeneva va Syurixdagi banklarda Gulnora Karimovaga qarashli ekani gumonlanayotgan 800 million frankni muzlatib qo'ygan. Shvetsariya prokuraturasi bu pulning 686.7 millionini musodara qilish va O'zbekistonga qaytarish to'g'risida qaror chiqargan.